Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Namangan mashina bozorida sotilgan qaytgan chiroyli videoga o'rishga harakat qildi. Like, подписка, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kommentariy bepul. Bugun 11-may sotilgan qaytganlar boshladik. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Sotildim, sotilmabdi. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Qanchaga? 7200. 7200 yilchi? 14. 14 7200 dollarga. Super, zo'r sotilibdi. Sotildimi aka? Qanchaga? Olindi, olindi. Qanchaga? 4900. 4900 yilchi? 15. 15 zo'r olinibdi. Sotildimi aka? Ha, olmay qo'yaylik kamera. Yo'q, sotilmadi. Sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q, sotilmadi. Yilnichi? 2005. Qanchaga berasiz? Beradiganingiz? 4300 ga. 4300 ga 2005. Telefon nomer 93lik. 93 420 420 269. 69 69 raqamlarga murojaat qilasizlar. Sotildimi aka? Biz esa avtomobillarni yana kutamiz. Sotilgan qaytganlar chiqish boshladi. Sotildimi aka? Sotildimi? Yilnichi? 15? Beradiganingiz ayti. 15 sotilmabdi jentra. Navbatdagi Lacetti. Sotildimi aka Lacetti? Sardobaga. Yilnichi? 10. Bo'ladigan narxi. 5000. Telefon nomer 93lik. 93 008 008 34 34. 34 34 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Monitor sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q. Yilnichi? Qoch. Qoch. Okey. Sotilganlar chiqish boshlanibdi. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Sotilganlar sotildimi aka? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Navbatdagi xabar mashinamiz chiqdi. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotilmabdi shekil. Sotildimi aka? Yilnichi? 2006 beradiganingiz ayti. 6 mi? Telefon nomer 77 185 15 15 raqamlarga murojaat qilasizlar. Equinox sotildimi aka? Qanchaga? 25 mingga. 25 mingga yilchi? 21. 21 25 ming dollarga sotildi. Barakasini bersin. Navbatdagi Lacetti. Sotildimi aka? Sotilmabdi. 07 chiqib kelibdi. Sotildimiki? Sotildimi aka? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Sotilmabdi, yo'q. Sotildimi aka? Qanchaga? 2000. 2000 ga yilchi? 2001. 2001 2000 dollarga zo'r bu. Mana sotilganlarim. Sotildimi aka? Qanchaga? 98. 9800 ga yilchi? 21. 21 9800 zo'r. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 7350 7350 yilchi? 24. 24 7350 tayyor. Zo'r baho bo'pti. Nexia uchimiz chiqibdi. Sotildimiki? Sotildimi aka? Yilnichi? Yotmasak. Anaqa mashina bu. Sotildimi aka? Sotildim, sotilmabdi. Cobalt. Sotildimi aka? Sotildi. Bo'lolmadi kelini. Sotildimi aka? Qanchaga? 2000 ga. Yilichi? Zo'r. 3000 dollarga 2009. Sotildimi aka? Sotilmadi yilnichi? 2007 beradiganingiz ayti. Beradiganim 4000. 4000 dollarga beriladi. Telefon nomer. 94 315 22 72 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Metis. Sotildi Chiqmaydi birodar. Avtomashinalarimiz probka bo'lib ketdi mana. Sotildim aka? Sotildim? Sotilmabdi. Sotildim aka? Sotilmadi. Yil nechi? Yili 19. 19. 108 ming. 108 ming va tozim. Yo'q, kraskasi bor bitta ikkita. Bitta ikkita detalda bor. Beradiganingizni ayting. 10 700 ga beradi. 10 700 ga 3 5 avtomat. Telefon nomer 97 851 0005. 97 851 0005 raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar. Sotildimi? Sotildimi? Hop. Sotildimi aka? Sotilmabdi. Sotildimi? Sotildimi aka? Sotildimi aka? Sotildim? Sotildim? Sotildi. Qanchaga? 6350. 6350 ga yilchi? 13. Zo'r bo'pti. 6350 dollarga avtomat 13. Mexanik. Sotildimi aka? Eshitishmas. Sotildimi aka? Qo'lchotar basmisiz? Nexia 2 avtomashinamiz kelibdi. Sotildimi? Eshitishmaydi mayli. Sotildimi aka? Sotildim? Yana bitta Nexia 2 avtomobilimiz. Sotildimi aka? Sotildim. Qanchaga? 3,5 mingga yilchi? 2009 3,5 ming dollarga. Nexia 2 kunlimi deyman. Sotildimi aka? Qanchaga? Sotildim? Qanchaga? 4,5 ming dollarga yilchi? 15. 15 4,5 ming zo'r sotilibdi. Cobalt. Sotildim aka? Sotildim? Sotildi, sotildi. Qanchaga? 7,5 ming. 7,5 mingga yilchi? 2019. 19 zo'r sotilibdi. Sotildim aka? Sotildim? Ha, sotildi. Yilchi? 2009 31,5 ga sotildi. 3150 dollarga zo'r. Sotildimi? Qanchaga sotil? Qanchaga qaytdi? 3,5da. Beradiganingiz ayt, yilchi? 13 toza. 13 toza beradiganingiz. 3700. 3700 telefon nomer. Telefon nomer 93 93 987 987 06 06 64 64 74. 74. Aloqaga chiqaverasiz ana shu raqamlarga. Avtomobillarimiz kelishi to'xtadi. Biz esa yana kutamiz. Navbatdagi avtomobilimiz Cobalt. Sotildimi? Sotildim aka, sotildim. Sotildimi? Yo'q. Qanchaga qaytdi? 12 ga beriladi. 12 mingga yilchi. 24. 24 12 ming dollarga beriladi. Telefon nomer 97lik. 97 212 212 58 98. 58 98 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. 24 yil 12 mingga berilar aka. Yana bitta avtomobilimiz Cobalt. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotildim? Sotildi. Qanchaga? 10 950. 10950 yilchi? 22. 22 zo'r sotilibdi. Sotildimi aka? Sotilibdi. Telefonda gaplashgan. Olmanimmi, olmanimmi? Sotildimi aka? Sotildi. Qanchaga? 62 ga. 6200 ga yilchi? 12. Qaysi kanaldan chiqamiz? Avtoramanga. Sotildimi aka? Sotildimi aka? Sotilmabdi. Matiz avtomobili. Sotildimi aka? Sotildim? Sotilmabdi. Sotildimi aka? Sotildimi? Qanchaga? 2400 ga yilchi? 2800 2400 ga. Kapotingiz yopilmabdi aka. Gentra. Sotildimi aka? Ay. Amar, eshitishmas. Navbatdagi mashinamiz Nexia kelibdi. Sotildimi? Eshitishmas. Sotildimi aka? Navbatdagi mashinamiz Cobalt. Mana. Sotildimi aka? Sotildimi? Eshitishmas. Nexia 1. Sotildimi? Qanchaga? Sotildimi aka? Sotildimi aka? Qanchaga? 3100 ga yilchi? 5. 2005, 3100 ga zo'r. Ayron zo'r ishlaydi. Kelaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Lacetti. Sotildimi aka? Sotildimi? Sotilibdi. Sotildimi aka? Sotildimi aka? Aka. Sotildim? Yo'q. Yilchi? Yo'q. Ha, o'zingni bilasan aka. Sotildimi aka? Qanchaga? Qancha qaytdi? Sotamiz. Yilchi? 10 toza. 10 toza. Beradiganingizni ayting. 6000. 6000 dollarga berilarkan. Telefon nomer 90 90 596 596 30. 30 30. Gentra disk keladi. Tozami? Top toza. 2010. Optra stop.